Moskva shahrida va Moskva oblastida yashayotgan hamyurtlarimiz uchun hujjat muammolarini hal qilishda o'z xizmatlarimizni taklif etamiz. Bizda rasmiy registratsiya va uni uzaytirish, shuningdek, chegara xizmatlari mavjud. Registratsiyani bazadan tekshirganda original chiqishiga 100% kafolat beramiz. Tayyor bo'lgan registratsiyani esa siz yashayotgan metro bekatigacha bepul yetkazib beramiz. Ma'lumot uchun ekraningizdagi telefon raqamlarga murojaat qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan o'zining hali aytilmagan eng qiziqarli ma'lumotlaringiz, siz sevgan ardog'ingizdagi kanal turfa olam. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga mavzu sarlavhasidan anglaganingizdek, dunyo tanigan yulduzlarning o'lim bilan yuzma-yuz kelgan holatlari haqidagi bir-birini umuman takrorlamaydigan ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. 1974-yilning 11-noyabr kuni Amerikaning Kaliforniya shtati tarkibidagi Los-Anjeles shahrida dunyoga kelgan Leonardo Wilhelm DiCaprio. Yaxshi bilasiz, 2016-yilda Omon qolgan odam filmidagi roli uchun Oscar mukofotini qo'lga kiritgan. O'zining kino olamidagi sayohatini, aniqrog'i faoliyatini 1988-yilda endigina 14 yoshga to'lganda Rosanna filmida boshlagan aktyor uchun 2006-yil hamma narsa fojia bilan xotima topishi mumkin edi. Sababi, o'sha yili aktyor Janubiy Afrikaning Cape Town shahriga sayohati davomida okeanning eng yirtqich jonzodi sanalgan oq akulalarni suv tubida ularning makonida panjara ortida turib ovqatlantirishga qaror qiladi. O'sha kuni to'lqin kuchli bo'lgani bois DiCaprio ichida bo'lgan panjaralar bilan qoplangan maxsus uycha okeanning oq akulalar eng ko'p uchraydigan qismiga, diqqat qiling, yarim ochilgan holda borib qoladi va tabiiyki yirtqichlardan birining boshi panjaralar ichiga kiradi. DiCaprio o'shanda maxsus qutqaruvchilarning tezkor harakatlari evazigagina tirik qolgan ekan. Gollivudning yoqimtoylaridan biri sanalgan Martin Fitzgerald Lawrence. Yaxshi bilasiz, 1965-yilning 16-aprel kuni Germaniya Federativ Respublikasining Frankfurt shahrida tug'ilgan va u Amerika Qo'shma Shtatlariga 1973-yilda otasi bilan birga kelgan. Komik rollarning mohir ijrochisi hisoblangan Martin Lawrence ham 1999-yilda shifokorlarning tezkor harakati bilan omon qolgan. Endi fakt. 1999-yilning may oyida Martin Lawrence ortiqcha vazndan xalos bo'lish maqsadida issiq kiyimlar kiyib yugurishga ahd qiladi. Bu esa uni uyiga kelib hushidan ketishiga, keyin esa bir hafta klinikaning reanimatsiya bo'limida davolanishiga sabab bo'ladi. O'sha kuni Martin Lawrence'ning yuragi uyiga kelgandan so'ng xuruj qilgan va uning tana harorati 42 gradusdan pastga tushmay qolgan ekan. 1968-yilning 18-noyabr kuni Texas shtatining Dallas shahrida fotograf va reklama agenti oilasida tavallud topgan Owen Wilsonni ko'pchilik Shanghaylik ritsarlar va dunyo bo'ylab 80 kun shuningdek muzeydagi tun filmlari orqali yaxshi eslaydi. Faoliyati davomida 52 ta filmda suratga tushgan Owen Wilson 2007-yilda o'z joniga qasd qilganini eshitmaganingiz aniq. O'sha 2007-yilda aktyor o'z uyida bir necha dorilar aralashmasini o'z joniga qasd qilish maqsadida iste'mol qiladi. Keyin esa tomirini kesib, vannaxonaga qamalib oladi. Buni esa uning akasi Luke Wilson o'z vaqtida bilib qolib, aktyorga birinchi tibbiy yordam ko'rsatib, uning uyiga tezkor tibbiy yordam chaqiradi. O'z vaqtida ulgurgan shifokorlarning sa'yi harakati bilan millionlab muxlislarga ega bo'lgan aktyor Owen Wilsonning hayoti saqlab qolinadi. Gollivudning eng chiroyli erkak aktyorlar ro'yxatini mana bir necha yillardan buyon boshqarib kelayotgan George Clooney 1961-yilning 6-may kuni Kentucky shtati tarkibidagi yirik shaharlardan biri Lexingtonda dunyoga kelgan. 2010-yilda o'sha paytdagi Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Barack Obama bilan uchrashgan George Clooney, bilmasangiz aytishimiz mumkin, faoliyati davomida 2 marta Oscar mukofotiga sazovor bo'lgan. George Clooney bu biz uchun ham yangilik bo'ldi. Skuterda sayr qilishni hamma narsadan ustun qo'yarkan. Biroq o'sha skuterda sayr qilish uning uchun 2018-yil fojia bilan yakun topishi mumkin edi.
2018 yilning avgustida aktyor Sardiniya orolida Nayrang 22 seriali suratga olinayotgan paytda suratga olish maydoniga skuterda yo'lga chiqadi. Buni qarangki, manzilga oz qolganda uning oldidan avtomobil chiqib qolib, aktyor skuteridan voz kechib, avtomobil uzra parvoz qilishga majbur bo'ladi. O'shanda 6 metr balandlikdan qulagan George Clooney umuman hech qanday jarohat olmasdan avtohalokatdan omon qolgan ekan. Ishonamizki, rolik orqali siz uchun qiziqarli va yangi ma'lumotlar taqdim qila oldik. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz umuman kutmagan ma'lumotlar hali oldinda.